Assalomu alaykum sizlarni Gaming. Bugun biz qanaqadir kemada yashab qolish o'yini o'ynaymiz. Assalomu alaykum. Uka, salomlashib. Assalomu alaykum. Biz kema o'yinida kuchayib, sandiqlar ochib, narsalar yeyishimiz kerak. Bu yerda hamma odam yani. Ana, bo'lmish. Qani? Ha, katta. E, Baki. Bakicha. O, mana shuni aylantiring. Likelar bosib tashlayman. Qayda? Mayli, like bor. Qanaqa like? Bosib tashlayman. La, like bosinglar, akalarim. Like. Gam Baki. Mana shu like tugmasini. Qayerdasan sen? A, bo'ldi. E, Baki. A, yonimga kel. Undan keyin o'tiramiz, undan kutamiz. Ke. E, Qani? To'xta. Aka, mana shu yerga kelib tur. Ketdim. Shunday shu. Ha, bo'ldi, ketdim. E, yozma mana. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Yozma aka. Burchadagi. Burchadagi. Давай. Ey! Yes. Tezroq kishini qo'y. Va, bo'ldi, kirdim. Yes, Yosinbek. Endi kiramiz. Ana, akalar. Yosin minib ketolmagan edik be. Men minib ketaman, ket. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. To'xta. Daraxtlar ova. Daraxtlar ova. Ey, unaqa sovlaydi. O'lamiz. O'lamiz. Bo'ldi, olovni yoqaylar. Yo'q, ketaver. Ikkinchi level qo'yar. Yari to'xta. Ketaversana bu sekin. Yur. Bo'pti, sen ham chiq bor. Sen ham chiq, men seni mana kutib turaman. Unaqa qilmaydi. To'xta, stop. Bitta sop qo'ymasam, bu tinchmayman. 15 talik. Bo'pti, o. O'lamiz. Yoza tez bo'l, ketyapti o'zi. Men suzib ketaman. E, ho, e, o, i. Salali. Salali. Nefsam Yosin, Yosin nima? Yosin, men yetolmayapman. Mol nega tezlikda bosib olding? Bat mana urush kerak. Sen ushaver. Aka, sandiqda bittasi menga. Neydan menga? Neydi bitta sandiq bor menga. Qo'rqamsan? Sop kerak. Qochib qoldimi? Qani ikkinchi sandiq? Aka, bu menga. Hadi yana bitta sandiq bor-ku. Ana. Yosin, ovqat yemoqchimisan? Agar bo'ladi. Aka, ustiga 15 talik daska bunaqa bor. To'xta. Ha, 15 talik bor. To'xtab tur. Go'shimni olay. Men sizga E, yeb 15 qo'yibman, talik. qayda? Ana, siz yoningizga olib kelyapman. Ay, To'xta, tasha. tashladim. 15 talik. Ololmadim. Nima bu sandiq tomonga ketdi menga? Qaysi? E, bitta sandiq to'g'ri Yosin, menga ber. E, uni oldim shu. Ha, mana olaymi? E, Yosin. Sen bittasi aytaymi? Uyda qanday qo'shdi, qo'shdi. E, menga yana bitta 15 talik berdi. Qani, uyda qanday qilamiz? Qani? Ya, bu tikanli ekan, akulalar hujum qiladi. Yosin, shuni qo'ychi. Ha, tikan ekan bu. Yeb tashlayapti. Ha, olaymi? Olib kel, men quraman. Bergin. Tashagin. Tashagin. Olib kel, men quraman. Qani? Ana, E, bor-u. O'ylayman. Ha, mashinga qo'ysa, mashinga qo'ysa bo'ladi-ya. Bu hozir chiqadigan jo'timiz ham paxta. Hozir mana shunday qursam, mana qildi. Mana kiysa bo'ldi. Yosin, sen minib tur. Men o'tinlarni olib shuni qilib turaman, Yosin. Orqaga qayt. Olib men minay, qoch. Sen tastalarni ol. Ana, yo'q, kechqurun tushdi. Tum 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 tum. Akulalar keladi, akulalar. Ey, bezatib. Bu benim nima bor? Ey, Fayda, Yosin. Paxtalarni ol. Qani? Ana. Qayda? U? Oh, Tur. Tuya sol, tuya. Nasıl? Yosin, meni yasolavering. Bo'pti, ketdi. Bu Ketdi. U. Yosin, men baliqchi ochaman dedim. U. Aka, menda taxta bor. Oling. Qayda? Neydi? Ha, olaman. Menda taxta bor. Ha, to'xtab Bizga turing. suv kerak. Qayda? Neydi? Qayda to'xtab? Yosin, qara, men bitta. Olcha. Taxta bor. Olcha ketdi. Yon qara, bitta anaqa ochdim. Aniga. Qani, ketdi orolchaga. O'ziga qo'yib. Ey. Ey, Yosin, akula chiqib qoldi. Yosin, menga sandiq qoldirsan. Sandiq yo'q ekan. Men ovqat to'kibman. Ovqatni yedim. Sen o'sha yerda ovqatlarni Qachondan bu? A, quyosh tushdi. Ketdi. И tuman tushdi. Yes, dedi, tuman tushdi. Bu qo'zg'on. Yosin, ikkinchi kun o'tdi. Bu qo'zg'onlarni ham yesa bo'ladi. Mayli, taxta bor ekan. Oo! Va qo'zg'onlarni yesa bo'ladi. Yosin, meni daraxt chovisi, Yosin, daraxt chovisi bo'lmasin. Daraxt chopib qo'ying. Qanaqani? U Yosin daraxt chopib qo'ygan ekan, daraxt chopyapti. Men ne chiqyapti? Yo, u o'ldi. A, o'ldi endi. Qayda? Qayda urdi? U sen, a, maylardan o'z kichkinalarni. Mana kichkina o. Qayda? Mana kichkina do. Mana shu oladi. Tepasi. So'ngida Tashyapman. sindim. Tashyapman boltamni hozir. Nima? Ha, mana bo'ldi. Sindim. Yo'q, kiyman suvi ketmayapti. Ketgani yo'q. Bitta joyda tiqiltirib qo'ydim. Yosin, men nima aytibdi? Yosin, sen olovlarda to'pla, men o'naqa to'playman. Bunaqa hozir bitta tikan Men qo'zg'onim qoldi. Yosin, sen olovga to'playsan, men maniga to'playman. Qani, nima bo'yda qilsa bo'ladi? Yon qani, nimadir ochdim. Ha, qo'zg'onlar bunlar. Yon qaraga. Qara. Pechinni. Ani. Aka, ovqat to'playmiz, ovqat. To'playmiz. Ikkita to'pladingmi? Menda ham yo'qmi? Yo'q. Ketdik. Menda aptechka bor. Kimda o'lib qolsa menga murojaat qil. Ketdim undan. Ey, yur, ey. Men daraxt kelaman. Bo'pti, daraxt chopamiz, ketdik. Hamma daraxt ovlaman, keyin ketamiz. Qaz hamma daraxt topilmaydi, faqat uni yangi yillar bor-u. O'shalarni olsa bo'ladi. Ama yangi yil yo'qlaydi. Hammasi yangi yil edi. Bitta oni yonida 3 ta unaqa yangi yil emas ekanda. Ketdik. Hozir yana bitta qolib ketdi, yana tushon olay. Ketdim. Ve tepada narsa bor ekan. Imi chiqib ketdim. Qayga? Uni chiqib ketyapti. Bo'pti, Yosin ketdi. Ha, bo'pti, ketdik. Ketdik. Meni taxtalar olay. Men Yosin yerga tushib qolgan taxtalar Yosin ketib tushadi. Va 11 ta taxtam bor, nima? Meni ikkita quyoshim bor. Senichi? Seniki ham. Ketdik. To'rt olovga tashlaymanmi men? Yo'q, sen olovga tashlaysan. Sen meni yetqasan. Men meni yetqaman. Ha, tiqasan. Ben olovga tiqay. Olov yaxshiroq bizga. Ay, Mana yangi. bilmayman. Qani? Va ketdik. Bo'pti, men. Sen bilaman deding-ku. Ketdi. Qayerga boramiz? Bilmayman. O'ni taxtalar bor ekan, shunda olamiz. Yosin, taxtalar yig'ishga tayinla. To'misda borsin. Mana, qancha kerak olasizmi? Olyapsanmi? Akula. И orqada voy, gazi bor. 8 oyoq kelyapti. Bildim. Assalom, dadam. Yaxshimisiz? Siz? Bizga Yoza qara. Mana qara, yangi yil anaqasi. Va mana shu anaqasiga nima bu? Kelyapti. Hozir bizga yaqinlashib bilmaydi. Nega deymi? Hozir ichkariga kirib aytib qo'y. Tez mayli birortasi. Bu bizga tegmaydi. Nega? Kemamiz ketyapti, shunda tashiydi. Ha. Nima qiladi? Yon qaydasan? Menda kilka oldi. Bitta kilka olyapman man. Ochdanman. Hozir Ochdanman. Hammasini kalta yebman. Meni pul topib oldi. What? Aa, ketdi. Qani mashinamiz? Sovg'alar to'plash kerak. Nega? Yon ketdik, mashinaga ketdik. Boshdan. Menda ovqat bor. Jinni. Yo'q. Tez. O'ta yo'q yo'q yo'q. Yon ketdi, ketdi, ketdi. Voy, o'ldiraman. O'lyapman, o'lyapman. O'lyapman. Do'stlar, o'ldim. Tushirish kerak bo'ladi. Ana, ana. Tush, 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 yana. Tushib oling. Hayda, hayda, bu qilyapti. Oling. Oshi. To'xta, to'xta. To'xtachi. Tush. Tush. Ey, ketmonimni tashlaverdim. Qani ketmonim? Hozir ovqatim bor, to'xta men. To'xtachi. Nimalarim? U temirim. Ey, to'xta. Ketmonim tushib ketyapti. Men больница bo'lib oldim. Siz meni больница qilib qo'ydingiz. Men qildim-da. Uni nima? Nima? Keyin qayerga ko'rsatyapti? Qayerga ko'rsatyapti? Ketdikchi shu yerga. Qayerga ketyapmiz? O, Yosir, qara, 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 Yosir, sen o'tinlarni olib ket. Oy, to'xtatib turaman. O'tinlarni o'nidagi, o'nidagi o'tinlarni ol. Sog'lig'im bog'liq. Hech qanday yomon qo'rqitdi. Yosir, mana xarita qanaqa? I, voy! Hop. Nima bu? Istamasdimi? Yo'q, qara, uni to'g'ri ko'rsatib turibdi-yu. U to'g'ri, ana, voy! To'g'ri bizga qaragan. Ketdi. Yazdi. Давай, Yosir, hozir qurollaring bormi seni? Ne quralim yo'q. A, o'sha daskalang bormi hech bo'lsa? Ha, bor. Onları o'ldirishimiz kerak. Tut. Voy, ketdi. Tuk. Tuk. Kelish. Keldim. Давай, давай. Zotan joning ketsa ham oning uyda ovqat bor. Shunga yugurib boraveraman. Men bittasini o'ldirdim. Men yana. Men bittasini o'ldirdim. Buni olish kerak. Bak. Me, me. Yosin, menga yordam ber. Ha, bo'ldi. U olish kerak endi uni. Ya, men o'lyapman. Men o'lyapman. Oldingmi? Ha, oldim. Qani? Uyda. Qanday uyda? Bilmayman. Qanaqasiga uy bo'ladi? Yosin, ovqatlarni tushib ketyapti. E, olmaysanmi? E, ovqat bor uyda. E, ketdim men daraxt tashlab kelaman. Yosin, kiyman zanjiri. Tushib Ey, buqa! Ey, buqa uryapti. Yosin, ovqatlarni tez yeb qo'yapman men. Ey, buqa uryapti. Ey, buqa meni quvlayapti. Ey, minib tur. Min! Nega? Buqa meni quvlayapti. Ya, quvlasin. Zo'r bo'ladi. Ne? Ey, Yo'q. ketmon tushdi. Ketdi. Endi aniq ketish kerak. Armoni yo'q. Yur. Ana to'y. Hozir xaritani tashladim. Ovlayman unda. Wow. Yo'q. Ey, ey, tezroq Aa, ov. tez, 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 tez. Tez, tez, tez. Unda. Bo'ldi, ketdi, ketdi. Endi ko'tarib ketaman o'zim. Haydash. Nima? Ravang yo'qmi? Yo'q, hozir buni ehtiyot bo'lib tur. Ravang yo'qmi? Ravang yo'q. Nima, nima endi bu? Ey, yana mani kelyapti. Ha, senga video aytaymi? Bitta sandiq senga, bitta sandiq menga. Manidagi. Qara. Ulayapti. Ey, ketdi. Bitta sani senga yo. O'ldi, o'ldi. Yo'q. Chiq. Chiqing. Yo'q, biz yonimizga olib keldi. Mahmud, uloqni ichiga kir. Ey, nima? Nima qarmoq oldim. To'xta, ketmay tur. To'xta, ketmay tur. Hozir men unaqa qilib turaman. Qarmoq qo'ydi, shu qarmoqni olib kelaymi? Ay, bo'ldi, quyosh ketdi. Ey, bitta sandiq cho'z. Yo'q. Sen. Men bitta sonning kamoti. Men bitta sazini o'ldirib qo'yadi kamoti, bor. Давай, давай. Men o'tinlarni olyapman. Men yangi narsa oldim. Bor, tepadan sandiq olib kel. Menda shot bor. Men ochib beraman, bo'pti. Zotin buni kamonda olmayapti. Qaysi? Unda mana endi olindi. Yetdi. Un jinnidan hayata tushdi. Sen ham bitta sandiq olsang, men ikkita sandiq olaman. Ey, buni qobidan sovg'asini olmaysanmi? Ana, Olish kerak. Tashlab yuboribman. Ey, pistolet chiqdi. Voy, yo'qsin. Aka, uni maxsus o'ldiramiz senga. Давай. Qarmoqni oldingmi? Buni Ketdik. A, bu temir kerak. O temir kerak bizga. Eng kerakli temir ketdi. Menida 10 ga tushuvdi. Hozir on temirlarga tegmay tur, o'zim hal qilaman, qochib tur. Mayli. Nima deb bormi? Yo, akula. Qani? Mana akula. Hozir senga bitta zo'r narsa aytayim. Demak, menda Yon qarab bitta zo'r narsa ochdim. Yo, akula ustiga chiqib oldim. Yon qarab bitta zo'r narsa ochdim. Baliq Aka, tutadigan. mana akula. Yon qarab baliq Aka, baliq tutasin mana akula. Men ey, baliq deyapman. Aka, mana akula. Akulamiz bu. Hozir mana yerda baliq tutyapman. Yo, akula qochib ketdi. O'lmakan. O mana. Hozir men baliq tutyapman. Ana akula qochib ketgan. Hozir mana baliq tutyapman, to'xta ana. Nima deydi aka? I ana baliq. I, i. Ey, uni qutiga soladi. Hozir to'xta. Buni kuydiramiz, kuydiramiz. Ana kuydi. Ovqatni qayerga qo'yib qo'yay endi? O'zimni saqlab qo'yaveraymi? O'zimni saqlab qo'ydim. Ey, mana qo'yib bo'lmasa bo'lmaydimi? Mana ya qo'yib qo'ysa bo'lmaydi? Ey, qo'yib qo'ydim. Bu xaritalar tashlab beryapman, keraksiz ekan bular. Tashlab ber. Ketdik. Ey, Yosin, tepada bitta sandiq ochmadingmi? Ya, ochdim. Meni ochmagan turibdi-yu. Mana qarang, mana. He? Bu sen narsalaringni to'xta, menga nima tushadi? U banisa tushadi. Ey, Ichiga. ben uni. Ey, voy. Ey, bu taxta ekan stollar. Stollar taxta ekan. Taxtadan yasagan. To'xta. Ey, nima deb bo'lyapti? Ha. Men net chiqayapti. Ha, nima bo'ldi? Ey! Nima bu? Nima bu? Nega uni ketyapti? Nega uni ketyapti? Nima? Menda аптечка bor. Voy! Hozir men qanaqa ekanman? Fokusni ekanmanmi? Ha, qarang, qarang. Yozib qarang nima qilib. O'lmoqli. Voy, maxluq bo'lganlar. Demak. Ey, to'xta. Ey, ey. Motorim ishlamayapti. Yozsam taxtalarni, hozir ulayimiz o'chib qolsa, atmanaga atmin bo'lamiz. Uni bitta bittadan yetadi. Pistoletini otaman. Yo, ot, давай. Miyasiga ot. Tepaga chiqib olib otaman. Lan qayerga boramiz? Ya 12, 11, hali yettalab tushadi, to'xtab tur. Yosan! Hadi men, Yosin, men boraman a. Sen bormay turgin. Nima biz? Nima? Eshiga Ashoqqa uyapman. To'xta, ana bo'ldi. 6-kundan boshladik. Bo'ldi, o'ldirdim uni. To'xta, men nega boraman men? Aka, men uni o'ldirdim. O'ldirmading? Yo'qolib ketib qoldi. O'ldirdim. O'ldirdim. O bangi go'y. Ana men nima? U chaqanoq qayerda turgan? U U jinni narsasini qidiryapti. Qisib turasan. Qayerda chaqanoq turgan? E, asl qayerda deding? Bu? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Chaqanoq emas. Chaqanoqqa narsa. A, mayda chaqanoq. Qayda? Bitta ber, Yosin, menga berib tur. Qani? A, chaqanoqlar. E, Yosin, to'xta. Tegma, men narsa olaman. Bunga narsa olsa bo'lar ekan. Qani olibsan? Bu tanga ekan. Uchta chaqanog'im bor. Meni beshta chaqanog'im bor. Menda qanaqa O, kuchaytirsa bo'lar ekan. Yosin, boltani kuchaytiryapman. E, uchta yo'q, uchta ekan. Yana kerak ekan. Yana qayerdan olsam bo'ladi? Ya, qayda bolta kuchaytirsan? Mana meni yonimga kelsang, ko'rasan. Yosin, yana qayda bor? Chig'anoq. Zonasida. Ha? Bo'ldi. Hozir tugatamiz. Asson bo'ldi, akalar. O'yin tugatdik. Shu nechinchi 6-kungacha bordik. Like bor. Obuna bosishni unutmanglar.